assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yana darsimizni davom ettiramiz. Bugun YouTube kanalda banner yasashni birgalikda banner yasaymiz. Mana bu yozilganda boshlaymiz. Google Chrome'ga kiramiz. YouTube channel art deb poisk beramiz. Kartinkaga kirib, mana tayyor ko'rsatilganlar bor. Mana biz hozir bizga razmeri kerak. Mana shu rasmni yuklab olamiz. Rabochiy stolga sahran tiqib qo'yamiz va Canva saytiga kiramiz. Canva.com ga mana kirdik. Endi bu yoqqa Impostdan bo'ynagida qidiramiz. YouTube channel art. Mana hozir bizga chiqib keladi tayyorlari. Xohlaganingizni olib, o'rtasidagi yozuvda o'zingiz kanalingiz nomini qo'yishingiz mumkin. Men unday qilmayman, alohida o'zim qilmoqchiman. Mana musiqa, har xil tabiatniki, har xil nimalari bor o'yinlar uchun ham. Ko'rdik, hozir bittasiga kiramiz. Tayyor razmer qilingan bular. O'sha banner bo'ladi, YouTube'ga to'shni tushadigan razmerda. Mana kirdik. Razmeri bilan tushdi. Endi bu nimalarni o'chirib tashlaymiz. Bizga razmeri kerak edi. Razmeri bilan tushdi. Endi o'sha razmerga boshqa rasmni qo'yib tayyorlab ko'ramiz. Mana tayyor. Fotoga kiramiz va o'zimizga yoqqan rasmni qo'yamiz. Menga mana shu rasm yoqdi, shuni qo'yaman. Mana razmer bo'ldi. Mana bularni o'chirib tashlayman. Boyagi rasmni qo'shimchalari edi. Buni ham o'chiramiz. Bunisini ham. Mana bu tayyor. Endi boyagi sketchat qo'ygan rasmimizni buyoqqa yuklaymiz, bu saytga. Rabochiy stoldan ko'raylik. Mana открыть. Yuklanyapti. Mana ustiga qo'yamiz. Sal fondni kamaytiramiz, xiriroq qilib. Shu razmeri ko'rinsa bo'ldi. Shu razmerdan chiqib ketmasligimiz kerak. Mana qulab qo'yamiz. Mana. Endi mana bu qoraroq, quyuqroq qora bo'lgan bu telefondan ko'rinadigan qismi. Telefondan kirganda shu joyi ko'rinadi. Mana bu tarafi planshet bilan kirsangiz ko'rinadi YouTube'ga kanal. Bu uzunchoq o'sha notebook o'zidan kirsangiz, kompyuter orqali kirsangiz ko'rinadi. Bu to'lig'i bu faqat televizor orqali kirganda ko'rinadi YouTube'ga. Ya'ni biz mana shu eng qalin quyuqli joyiga, telefonda ko'rinadigan joyiga sig'dirishimiz kerak. Nima yozsak ham. Bu yerdan tekst tanlaymiz. Kanal nomini qo'yish uchun.
shriftlarini ko'ramiz, qani qaysi yaxshi ekan. Qani buni qo'yib ko'raylikchi. O'xshamadi. Uchib desangiz boshqasini ko'ramiz. Balki bu o'xshar. Hozir ko'raylikchi. Razmeri gulcha to'g'rilaymiz. Yozamiz. Yozuvlarni o'chirib o'zimiz kanal nomini yozaman. Olimjon. Ya katta harflar bilan yozing. Olimjon To'rayevich. To'g'rilaymiz razmeriga. O'xshamadi. Nima o'chirib tashlayman, boshqasini ko'raman. Hozir chiqish kerak, bo'lish kerak. Mana shuni ko'raylikchi. Birinchi razmerlarni to'g'rilaymiz. Ya buni o'chirmayman hali. Yozuv kerak bo'ladi. Tepadagini o'chiramiz keyincha. Olimjon To'rayevich. Xo'sh, endi pastda tepani o'chirib tashlang. Kerak emas, mana pastdagiga. Pastga ham yozamiz. Blogger deb yozamiz. Sal o'rtaroq olsa. Bo'ladi. Endi rangini o'zgartiramiz. Oq, yo mana seriroq o'sha rang bo'ladi. Buni oq qilamiz. Oq rangda qo'yamiz. Endi razmerga o'lchaymiz o'sha telefonda ko'rinadigan qilib. Yozuvdi. Bo'ldi. Endi orqa bu fonni o'chirib tashlaymiz razmerda. Unisi ham hech qisi yo'q. Yana qaytadan yuklasa bo'ladi boyagi rasmda. Yozuv joyida turibdi. Mana. O'xima o'sha razmeriga tushdi. Tayyor bo'ldi. Qanday bo'ladimi? Endi buni yuklab olamiz kompyuterga JPEG formatda. Mana
ko'raylikchi. Menimcha yomon emas. Agar shuni Photoshop'ta qilganimda qilolmasdim. Aniqroq. Qisqa muddatda mana banner tayyor bo'ldi. Mana endi ko'ramiz, qanaqa tushar ekan. Mana tushdi. Televizor, telefon, kompyuter variantlari. Yomon emas. Mana shu ko'ringani telefon ko'rinadigan joy qismi. Select tugmasini bosamiz. Mana. Agar siz ham almashtirmoqchi bo'lsangiz, hozir boshidan ko'rsatay. Shu rasmni almashtirish uchun qayerdan kirishini. Mana hozir my kanal mana fotoapparatni rasmiga bossangiz chiqib keladi o'ng qo'ldagi mana shu orqali bossangiz yana bitta yo'li bor customs channel deb yozilgan unda ham mana qalamchani rasmini bossangiz yana almashtirish mumkin shu orqali bannerda keyin logo qismida ham o'sha mana shu orqali yoki logo yoki rasm qo'yishingiz mumkin mana hozir almashtirib ko'rsataman buni sal kichraytiramiz menimcha to'g'ri bo'ldi bosdik mana bo'ldi almashdi ko'rdingizlar mana shunday qilib bemalol sizlar ham Canva sayti orqali banner yoki logo tayyorlab bemalol qo'yishingiz mumkin men qo'ydim mana